Qirg'iziston nasldor qo'ylar akalar, mana bu tarafi Namangan Sardobadan kelishdi. Bu tarafi Namangan Mingbuloq. O'sha uni jama shu Mingbuloqdan kelgan tarafda akalar, mana shu yerga yangi qo'y ferma, o'sha yangi obunachimizdan akalar, qo'y fermani ham zo'r ochildi. Qodirali aka, qo'y ferma bitibdi-yu aka. So'misiz, yaxshimisiz? Ishlar bo'lyaptimi? Ha. Aka, bugungi endi qo'y ferma yangi bo'libdi, narxlar ham yangimi? Narxi o'ta arzon bo'ladi. Arzon bo'ladi. Akmaljon bayda. Ha. Bitta olishsa ham shona. Bitta olishsa ham O'nta shona. olishsa ham shona. Оптом bo'ladi bayda. Оптом gapi, hammasi ketaveradi aka. Bo'ldi, ha, ketaveradi. Yangi qo'y fermaga akalar, qo'y ferma ham zo'r chiqibdi, ama yo'lni bo'yida qiynalishmaydi. Mana akalar, bu taraf o'sha kelib sekin ko'raverasizlar akalar, mana shu yerda mana hoji bolamiz kelib ko'rishyapti. Soni nechta aka bayda? Soni bayda 3 dona, Akmaljon. Bayda 10 dona bayda. Bu tarafda 3 dona. 1 2 Buni 3 ta qorasi bor. Bular Ha. 2 1 million 600 mingdan оптом ga. 1 Bitta million olishsa ham, 600 ming. uchovini olishsa ham. Ha. Buni ikkovi 1 million 200 mingdan. Hali bunaqa narx bo'lmagan. 1 million 200 dan. 200 mingdan ketib boqishaveradi. Keyin Mana. Akmaljon, Ha. bular toza ekazakchida. Ekazakchi ikkovi. Ha, qilib boqadi ekazakchi. 100 dollar ham emas. 100 dollar ham emas. 1 million 200 dan 200 akalar. dollar berishadimi, 200 ming qaytib ham beraman aka. 200 ming qaytib Ha, ham 200 ming berasiz. qaytib ham beraman. Mana akalar, tortishni keragi yo'q. 1 million 200 mingdan. Bu qo'chqarmi, sog'liqmi? Sog'liq ikkovi ham, Ikkovi ham ko'paysin-da. sog'liq, ko'paysa variantlardan. Nargilar qanaqa? Bular ham sog'liq, uchovi ham. Sog'liq akalar, mana haqiqiy o'sha yangi qo'y fermada aka, akalar narxi ham o'ta yangi bo'lyapti. Bayda aka, soni nechi bosh? Soni bayda 8 ta. Soni 8 bosh. Aka, o'zi hammasi bir qura ashkiligi. 10 ta ekan, Akmaljon, uzr. Sonini ham Bir, qaramabsiz. ikki, Hoji bobom sanab bo'ptilar mana. 9 bosh akalar mana. Mana akalar, soni nechi bosh ekan bayda? Soni 10 dona, bir pachka. 10 dona bir pachka, quloqlari butun, haqiqiy dumbalar tikka variantlardan so'raganlarga 2025 bir rasmi bu, Qodirali aka. 2025. 2000 To'ro yog'bag'ida. To'g'risi biz точно bilmaymiz, To'ro yog'bag'ida. To'ro yog'bag'ida. Yo'qosi yuzlari ham toza bo'lib qara. Bu qaranglar akalar, Toza, jonivor. toza Gisoridan bu, ko'ryapsizmi? Mana akalar. O'zi yaltillab sekin endi O'z o'zi biladigan variantlarni variantlarida. ham boshlaydi o'zi. Aka, nechtasi qo'chqor bayda? Bayda qo'chqari yo'q, hammasi Hammasi to'liq. Bu Ha. tarafda bormi? Bu tarafda ikkita. Bu tarafda Ikkita qoldi, hozir sotildi. Sotildi. Ikkita qoldi, Chitgavaga ikkovi ham saqlab qo'chqor. qo'yibsizmi baqa? Endi chiroyli sariqlari qoldi. Mana akalar, haqiqiy zo'rlardan ekan, dumbalar tikka toza variantlardi. Bunaqa barran sekin tushunib olib qolgansiz bayda. Endi sal chiroyli Pardozini berib ha. Bu qaranglar akalar, toza Uyga variantlardan. olib borish ekan, qanday ham qanaqa jonivor. qo'yib keldi desamda, ko'rganda odam yonib olib qolishi kerak. Haqiqiy sifatligidan akalar, mana shu yerda yangi qo'y ferma ochildi. Aka, bularni oldi qoch narxi yo'q. Obunachilarimiz kelishsa qanchadan berasiz bir joyga? Obunachilarimiz kelishsa bir joyga ham 1 million 800 ming, Akmaljon. Ha. Bitta olsa ham 1 million 800. Kelishadigan joyi bormi? Yo'q, kelishadigan joyi yo'q. O'zi yaxshi narx, ha, o'zi aka. 2 million, 2 million 200 ming narx aytyapti. Endi qancha sotib chiqqani bizga qorong'u. Lekin 1 million 800 ming kelib yaqqan tanlab olishaveradi. Bo'ylari necha aka bayda? Bo'ylari 60 dan yuqori. Bir tortimi o'rtasidan bo'lib ketsa-chi? O'sha narxdan 1 million 800 dan. Bitta olsa ham 1 million 800 ming. 50 mingdan shu beraman aka, endi 1 million 750 dan. Bayda оптом Akmaljon, boshqa narsa yo'q. Оптом. Lekin qo'ylar ham arzimasa-da, aytgan pullaridan ham beraman. Arziydi, kelib ko'rishadi, yaqadi. Akalar, qo'yni kelib ko'rsalar ham akalar, qo'y xudo xohlasa hamma turidan bor aka bayda. Ha, bugunga kamayib qoldi. O'zi 50 ta 60 ta turadi bayda, обязательно. Har kuni. Ha, kuniga. Endi bugunga kamayib qoldi. Sotilib, sotilib shular qoldi. Mana akalar, aytyaptilar 1 million 200 dan qo'ylar bor deyaptilar. Akalar, mana shu yerda ikkitani 1 million 200 dan. Mana akalar, mana shu yerda har doimlarimiz kelib. Aka, bular 1 million 800 dan ketaveradi 1 bir million joyga. 800 dan ketaveradi, ha. Оптом joyiga akalar yetib keldik. Soni 15, 18 million bo'ladimi o'shanda? 18 million bo'ladi. 18 millionga dastlabkasi bilan, dastlabki endi uzoqlashtiraylik. Ne kelishadi hamda. Ha. Qaydan kelishgan bo'lsa ham boradi qo'y. Samarqand, Navoiy ketaveradi. O'zbekiston bo'ylab Boshqa yerdan akalar. kelishmaydi bu. Telefonni qilaveradigan joyiga yetib keldi akalar. Mana. Bo'ylari necha dedingiz? Bo'ylari 60 shunaqa bo'lsa kerak. 60. Endi buni bo'yini o'lchamaymiz-da, to'g'risi. Aka, endi bu chitgavagidagi qanaqa bu narxi endi? Ular qo'chqarimi? Ha. Ikkovi bitta boladan qilib aytib ko'raymi? Ha? Kelishtirib, yo'lida. Bitta qo'chqar boqaman, ishqibozman, menga jo'nat degan odamga ta Ha. oldi qochdi yo'q, 5 millionga ketaveradi bu ikkovi. 5 million so'mga. 5 millionga. Hop, Kelishadigan qarab joyi o'zi bor. ko'rsin. Endi ozmi oz xayrni qilib. Xayrini Ko'pmi? qilib beradi Ozmi? akalar mana. O'sha chit kavagidagi joyidan akalar bugun hafta kuni ham aytmabdi akalar, hafta kuniga juma akalar 2025-yil 11 aprel akalar. Qo'zlarni ham zo'rlaridan, haqiqiy chors variantlaridan olib kelib qo'yibdilar jonivor. Mana qaranglar akalar, mana bunaqa ko'hlami bor akalarimizga tavsiyani qilaman. 10 tonnani shuni qo'yib yuborasizlar akalar, 1 oy, 2 oyda foydasini o'zi ko'rsatadi, o'zini ko'rsatib, dumbalari ham haqiqiy ajraydigan variantlari mana shu bo'ladi. Aka, narxini yo'lida qilib telefon qilishsa, kelishsa o'tib berasiz obunachilarga. Telefon qilishadi, kelib chiroyli ko'rib olishadi. Mana akalar, Qo'lni jonivor. qisib kelishamiz, короче. Akmaljon, Qo'lni qisib shuni ushlashib ha. Kelishilaveradi. Kelishilaveradi akalar, jonivor. Shu Dumbalarni ikkovi qarang. bormi? Yana boshqa qo'chqar kelsa, boshqa qo'chqarni kelishasan degansan demasizlar. Mana shu ikkovi Yana bor. kelsa boshqa narx bo'ladimi? Nimaga siz kanalimizga yangilar bor, подписка ni bosib, laykni bosib turishsin, bundan ham arzonlarni chiqarib. Bundan ham arzonlardan. Xudo xohlasa. Joningiz sog' bo'lsin akalar. O'zi общий soni nechta ekan bu yerda? Bu yerda Bu yerda 30 tacha bor. Yo'q, 25 ta. Ag'bag'ida. Ha, 25 ta ekan, 26 ta bor ekan. Mana jonivorlar akalar, telefonni qilaverasizlar, narxlari ham yo'lida bo'lyapti. Quloqlarini qaranglar buni akalar. Bittadan like bosib kanalga obuna bo'lib qolsizlar akalar. Video davomida xato kamchilik bo'lgan bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Mo yeyishini qarang akalar. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'ling, salomat bo'ling.